Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar. Bugungi kunda viloyatimizning barcha shahar tumanlarida tekstil sohasi misli ko'rilmagan darajada rivojlanib boryapti. Buning natijasida minglab ishchi o'rinlari yaratilyapti. Bugun biz ijodiy guruhimiz bilan Jalaquduq tumanidagi ana shunday korxonalarning biridamiz, suhbatdoshimiz korxona rahbari Xurshidbek Abduraimov. Trikata sohasiga kirib kelishimiz asosiy sababchisi dadam rahmatli bo'lgan. 2011-yil bu sohaga ilk bor qadam qo'yganmiz. Shu akam bor yonimda. 6 ta mashina bilan bir komplekt deydi endi trikotaj. Shun bilan mana shu tumanimiz markazidagi 2 ta xonani, xususiy xonani ijaraga olib boshlaganmiz. Shu Azizbek akam ismi. Men dazmol qilardim, akam anaqa bichuvni olib borardi. Shuna bo'lib bir 3 oy, 4 oy vaqt o'tgandan keyin tumanimiz hokimiyatidan bizga taklif bo'lgan. Shu narsani kengaytirmoqchi bo'lsanglar, markazdan bir joy qilib beramiz deb. Shundan keyin bizga shu o'zimiz tuman markazidan joy qilish bergan. 20 ta ishchi o'rni yaratganmiz ashunda. Endi qo'lingizda ishchi ko'paygan sari uni mas'uliyati, keyin tikayotgan mahsulotini sotish, klient realizatsiya masalasi ham уже kattalashib olar ekan. Endi u vaqtlarda eslayman, men juda xaridor masalasi ancha qiyin bo'lgan. Rossiyaga akam borgan, men borganman. Novosibirsk degan nimasiga bor, Rossiya davlatini shahariga borib, klient istaganmiz o'zimizning mahsulotlarni ko'tarib bozorlariga kirib. Shunaqa bo'lib, endi ancha qiyinchiliklar bo'lgan bu vaqtga kelguncha. Shunga men bitta nimaga juda ko'p savolga javob berishga qiynalaman. O'zimizga yaqinlar, do'stlarimiz, shu men ham trikotaj sohasini qilmoqchiman, shunga nima maslahat berasan deganda, bu narsa hali birdaniga yurib ketadigan narsa emas. Shuning uchun ham sekin-sekinlik bilan, 10 yil, 15 yil, 7-8 yil vaqt kerak bo'ladi. Ko'pchilik chekkadan qaragan odamga birdaniga nima bo'lib ketganga o'xshaydi. Shuni nima qilishib, havas qilib so'raydi. To'g'risi nima deb javob berishni bilmayman. Hamma narsa ham o'zi aytmoqchi, mana sekin-sekinlik bilan nima qilish. Endi bu 2011-yil boshlagan bo'lsak, tekstil sohasini qariyb 5 yil shunaqa nimada o'tdi bizda. Qiyinchilikda, qiyinchilikda tavakkalchilik. Asosan rivojlangan vaqtimizda men 2017-yil boshlar, shu 2018-yillar atrofida katta-katta hamkorlar bilan keyin shartnoma qilishni boshladik. 2019-yil viloyat hokimimiz tashabbusi bilan mana shu hozirgi ko'rib turgan joyimiz 2 gektaru 80 sotik atrofida juda bir tashlandi holatda bo'lgan, nol balansda 1,5 mingta ishchi o'rin yaratish sharti bilan bizga shuni nima qilib berishdi. Buni keyin 1 yil muddat ichida biz qayta ta'mirlab binoni o'sha tekstil fabrikasiga moslashtirib, qaytadan qurib, mana 2022-yil sentyabr oyiga mustaqilligimizni 30 yilligiga bitirishni reja qiluvdik. Bitirdik. 2022-yil mustaqilligimiz 30 yilligi sentyabr oyiga ochilish marosimimizda viloyat hokimimiz bevosita o'zi ishtirok etdi, kelib bu yerda bo'lgan ishlarni ko'rib, o'z o'rnida bizga minnatdorchilik bildirdi. Bizni O'zbekistonda sharoitida harakat qilgan odamga davlat tomonidan, ayniqsa tadbirkorlarga juda ham katta keng imkoniyatlar yaratilgan. Hozir mana aytib o'tganimdek, tadbirkorni o'zi yolg'izlanib qolmagan, davlat tomonidan juda katta qulayliklar, yordamlar berilyapti. Mana bizning tuman hokimiyati, tuman birja markazi ishchi kuchidan bizga juda katta yordam qildi. Shuni hisobiga mana hozirda 1,5 ming o'rinli fabrikamizda mana 800 ta odam to'liq ishlaydi. Endi buni yana ham xudo xolasa biz bu anaqada to'xtab qolganimiz yo'q. Ya'ni mana kundan kunga ishchilarimiz, yana nimalarimiz, hamkorlarimiz, klientlarimiz ko'payapti. Xudo xolasa buni yana ham rivojlantirishga harakat qilyapmiz. 2020-yil shu mart oyida tadbirkorlar bilan viloyat hokimimiz uchrashuv qilganda men o'z taklifimni kiritdim va viloyat hokimiga
ma'qul bo'ldi va bu soha bu taklifni o'zi qo'llab-quvvatlashiga bajonidir menga roziligini bildirdi. Oradan hech qancha vaqt o'tmay, bir oy atrofida vaqt o'tib, keyin hokimiyatga meni chaqiruv, nimasi chaqirishdi. Borganimda 2 kundan keyin prezidentimizni video selektori bo'lishi kerak degan. Shunda viloyat hokimimiz aytdiki, sen aytgan taklifni men prezidentimizga bildiraman. Shunda o'zing bo'lishing kerak dedi. Shu bilan video selektorda viloyat hokimimiz prezidentimizga taklifimizni bildirdi. Juda ma'qul bo'ldi prezidentimizga va mana joyda bizga nol qiymatda rasmiy hujjatlarini berishdi. Viloyat hokimini bildirayotgan ishonchi va har doim qo'llab-quvvatlayman. Mana shu sohada ketadigan bo'lsa ham, shu sohani tanlabsan, shu sohani o'sha o'zingni tumaningda ishchi o'rnini yaratishingda davlatimizga shu sohada bir o'zingni bir ozginchada bo'lsa ham hissangni qo'shmoqchi ekansan, har qanaqa masala bo'lsa, avvalo qonun doirasida men yordam beraman degan takliflari, undan tashqari mana tumanimiz hokimiyati, mahalliy hokimiyatdan juda katta yordam olayotganim hisobiga to'g'risini aytaman, menda hech qanaqa bir cho'chish, bir anaqa bo'lgan yo'q. Mana hozir yangi loyiha ustida ishlayapmiz o'zimizning tumanimizda. Hasan Qog'o degan tumanimiz yana 1,5 ming kishilik bizga loyiha bergan. Bu ham viloyat hokimimizning taklifi bilan bo'lyapti. Hozir buni hujjatlarini, nimalarini, proyektlarini уже boshlaganmiz. 2024-2025 yillarga uni ham bitirish niyatidamiz. Mana hozirgi kunda biz fabrikamizda yana ham tikilgan mahsulotlarini jahon bozorida o'zini o'rniga ega bo'lish uchun boshqa davlatlardan ham shu sohaning ustalarini ishga jalb qilganmiz, u Turkiya davlatidan. Hozirda ular mana shu fabrikamiz ish faoliyatini olib boryapti va shu tikilayotgan mahsulotlarni yana ham sifatini shu jahon bozorida o'z o'rniga ega bo'lishini ta'minlash maqsadida bizni o'zimizni texnik xodimlarga buni sirlarini o'rgatish bilan o'rgatishyapti. Mana hozir mana shu kunlarda tikilayotgan mahsulotimizni shourum bilan sizlar bilasizmi, bunga bir bizni o'zimizdan ham qiyos ko'proq chet elda mahsulotlariga, chet elda kiyimlariga qiziqib xarid qilishga intilamiz. Olib qarasangiz, chet elda mahsulotlardan hech qanaqa buni farqli qiladigan joyi yo'q. Yana shu o'rinda shuni aytib o'tib kelishim kerak, bu asosan Turkiya davlatini zakazlari, Turkiya davlatiga eksport bo'ladigan mahsulotlarimiz. O'zimizda haqiqiy paxta matosidan tayyorlangan sportivka, talstovkalarimiz. Ha, bu yerda esa mana erkaklar uchun yangi kalta polo ko'ylak deb nomlanadi, mana polo ko'ylaklarimiz. Bu asosan hozirgi kunda Moskva davlatlariga eksport bo'lib ketyapti. Bu ko'ylakka o'tgan yilgi zakazimizdan hozir mana 1,5 barobar bu yil ko'proq zakaz olganmiz. Mana bu mahsulotlarga e'tibor bersanglar, shu o'zimizni qishlog'imizni qizlari tikkan mahsulotlar, hech qanaqa bir chet elda kiyimlaridan qolishmaydi. Keyin yana bir narsani aytib o'tmoqchiman. Bu yerdagi tikilayotgan mahsulotlarimizni chet elga eksport qilganimizda, mana o'zimiz borganimizda Turkiya davlatiga, Moskvaga, u yerdagi fuqarolarni ustida egnida bu narsalarni ko'rib, nima desa, biz yana ham bir o'zbekligimizdan haligi shu narsalarni bizni yurtimizda chiqayotganidan juda ham bir faxrlanib, yana ham bir ishga bir ishtiyoqimiz oshadi. Mana bu mahsulotlarimizni tikayotgan qizlarimiz ham har yil yana yangi shartnoma, chet eldan yangi shartnoma qilayotganimizda bularda ham bir ko'tarinki kayfiyatni ko'ramiz. Sababi bular tikayotgan narsa boshqa davlatlarga eksport bo'lib va bu odamni fuqarolari kiyayotganda bular ham juda ham xursand bo'ladi. Mana hozir men sizlarni ish jarayonidan oldin bu seximiz kichkinagina binoda edi. Ko'rimsiz, sharoitlari bunchalik emas edi-yu. Hozir bu sexni bitkazishdan oldin masalan ko'p kutganmiz bu yer ochilishini. Sharoitlari juda ham yaxshi, issiq. Yozda konditsionerlari bilan oyliqlarimizga kelsak, oyliqlarimiz eng kami 2 million. Oldi 5 milliondan даже oshadi-ya. Ko'proq Jalaquduq suv seximiz atrofidagi odamlar bilan to'lgan. Yo'l kiraga hojat yo'q. Kirishimizda, sexga kirishimizda bog'chalar bor.
bollarini bog'chasiga berib ishga kelib chiqib ketishgan. Juda ham qulay sharoitlar yaratilgan. Turkiya mahsulotlari, kostyumlari ham Turkiya mahsulotlaridan kam emas. Ba'zan hazil-hazil qilib o'zimiz ishlab chiqargan narsalarimizga ozgina e'tibor berib o'zimizga qaytaryaptimi degan fikrda ham bo'lamiz. Amerikaga, Rossiyaga, Italiyaga dor ketadigan 25 xil turda mahsulotlarimiz bor. Mana bizga yordam berayotgan turk ustalarimiz bor. Ular bir yilda oshiq bo'lib qoldi shu yerda ishlab ish yurgizayotganiga. Juda ham o'zidagi bor narsani yuragidan chiqarib, o'rgatishga juda ham harakat qilishadi. Ular bilan billa turk tilini o'rganib, bemalol bir-birimizni tushunadigan bo'lib, muloqotda bo'lib, juda ham inoqlashib ketgan. 9 aydan beri Zümrüt Tekstil'le işlemekteyim. Mening Turkiyadan kelganimga 9 oy bo'ldi, ammo shu fursat ichida o'zbeklar bilan qardoshlik bo'lib ketdik. Biz ularga o'z bilganlarimizni bajonidil o'rgatib boryapmiz. Bugungi kunda bemalol ayta olamanki, chevar qizlar tikayotgan kiyimlar umuman turk liboslaridan qolishayotgani yo'q. Men 3 yildan buyon ushbu korxona bilan hamkorlik qilyapman. Bu yerda chevar qizlarga sifat darajasi Turkiya mahsulotlari bilan tenglasha oladigan kiyim-kechaklar tikishni o'rgatyapmiz. Fursatdan foydalanib, korxona rahbariyatiga o'z tashakkurimni izhor qilmoqchiman. Chunki bu yerda bizga barcha sharoitlar yaratilgan. Boshliqlarimizga tashakkur ediyoruz. Ha, bugün kunda aytib o'tganimizdek, bu kabi korxonalar viloyatimizda jadal rivojlanib boryapti. Kunlik ishlab chiqarish hajmi 20 ming dona. Bir yilda esa 5 million dona trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarayotgan ushbu korxona rahbarlarining hali niyatlari, rejalari bisyor. Ular harakatda ekan, Jalaquduq tumanida ishsizlar soni kamayib boraveradi. Bu esa o'z navbatida xalqning turmush tarzini yanada farovonlashtiradi.